Kelinlar ey! Sanlar jim turlaring, man kimga savol bersam, o'shaning javob berasan. Ha, bo'ladi, oyijon. Sotdi, manga qara. Ha, buyojon. Yaqinda kimdir konsert ekan, o'sha kimni konserti ekan? Voy, oyijon, shu desangiz, Best guruhi bilan Talant Show konsert berib o'tgan ekan. Ha, biletlar bor ekanmi? Ha, bor ekan, oyijon, bor ekan. Uka, bular ham bilib qolishibdi-ku. Ha, oyijon, Best guruhiga oldi qatordan 200 mingdan bor ekan, orqa qatorlarga 50 mingdan bor ekan, oyijon. Manga qara, hamma kelinlarimga oldi qatordan biletlarni ol. Sanlar balkonda o'tirsalaring ham hech narsa Ha, oyijon. qilmaydi. Undan keyin manga eng o'rta qatordan bo'lsin, eng zo'r joylardan bo'lsin, Talant Show bilan Best guruhini ko'rish kerak. To'g'rimi? To'g'rimi, kelinlar? Yoshlarimizga gap yo'q. Manga qarang, bitta bitta gapirlaring. Talant Show bilan Best guruhini konsertiga kelinlaring. Farmon bibi ham, Sotdi ham, kelinlari ham, o'g'illari ham shu yerda bo'ladi. Bo'lamiz, Ko'rishamiz. Bo'ldi.